Bugungi sinovli davrda daladan dasturxongacha tamoyil asosida dehqon bozorlaridan uzoq masofada joylashgan hududlarda, xususan ovul va mahallalarda arzonlashtirilgan ko'chma savdo yarmarkalari, turg'un savdo do'konlarining faoliyati yo'lga qo'yilgan. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasidagi jami 17 shahar va tumanlarda 17 dehqon bozori, 5 yirik savdo shoxobchalari, 2646 korxona va do'konlarda aholiga zarur oziq-ovqat mahsulotlari sotilmoqda. To'rtko'l tumani prokuraturasi, mahalliy hokimiyat, davlat soliq qo'mitasi va boshqa qator tashkilotlar bilan hamkorlikda Bog'yob mahalla hamda Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'inlarida yashovchi aholi uchun ko'chma savdo yarmarkasi tashkil qilindi. Yarmarkada 24 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari, shundan 1 tonnadan ortiq kartoshka, piyoz, 530 kg sabzi, 12 tonna, 1400 kg go'sht va go'sht mahsulotlari, tovuq go'shti, tuxum, baliq, sabzavot va poliz mahsulotlari savdoga chiqarildi. Bundan tashqari to'rtko'l tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan aholi tomorqasi uchun zarur bo'lgan urug'lik ko'chatlar, mineral o'g'itlar va xo'jalik mollari, hunarmandchilik mahsulotlarining bir joyning o'zida sotilishi xaridorlar uchun yanada qulaylik yaratmoqda. Ko'chma savdo yarmarkalarida barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining ta'minoti va zaxirasiga, ularning sifati va narxlar barqarorligiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ko'chma savdo yarmarkasida aholi karantin qoidalariga rioya qilgan holda oraliq masofani saqlab, kundalik ehtiyoji uchun zarur mahsulotlar, dori-darmon, tibbiy vositalarni xarid qilishmoqda. Sektor rahbarlari bilan birgalikda tashkil qilingan yarmarkada mana hozir o'zimizga kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qildik. Biz bundan juda xursandmiz. Tumandagi O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inida 3500 dan ortiq xonadon bo'lib, unda 15564 nafar aholi istiqomat qiladi. Ushbu yig'indagi 3000 dan ortiq xonadonda ixcham issiqxonalar tashkil etilgan bo'lib, fuqarolar asosiy vaqtini aynan shu yerda o'tkazadi. Xususan ana shu yig'inda yashovchi Ibragimovlar oilasi o'z tomorqasini doimiy daromad manbayiga aylantirgan. Ergashakka Ibragimov 22 sotixlik tomorqasining 4 sotixida issiqxona tashkil etib, dastlab o'z oilasi uchun zarur ekin mahsulotlarini yetishtirib kelgan bo'lsa, endilikda oilasidan ortganini mahalliy bozorga chiqaryapti. 22 sotik tomorqamiz bor. Shundan 4 sotikini teplitsa ishladik. 4 sotik teplitsamizni tomchilatib sug'orish bilan sistemasi bilan yo'la qo'ydik. Kunda kun oshib suv ichadi tomchilatib. Hamma dorisi hammasi shundan ketdi. Oilamizda 5 kishi. 5 kishini ish bilan ta'minlab o'tiribmiz mana. To'rtko'rliklar bir qarch yerdan ham unumli foydalanishmoqda. Qanday deysizmi? Mana siz tasvirda ko'rib turganingizdek, tokzorlar ham keng ekin maydoniga aylantirilgan. Ham vaqtdan, ham yerdan samarali foydalanishni maqsad qilgan mirishkorlar hosil mavsumida ham uzum yetishtiradi, ham daladan dasturxonga sifatli, asosiysi ekologik toza mahsulot yetkazib beradi. Bu esa hozirgi pandemiya sharoitida qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishni yanada ko'paytirish, aholi bandligini ta'minlashga xizmat qiladi.